Hükümdarım, menden karsingiz bor. Sizden nimadan karsim bor bolam? Hazratım, men ticaret bilen şugullanardım. Kasod köçüredim. Bo'ynimgacha qarzga botib ketdim. Har kecha yotarda Allohga duo qildim. Bolam, podshohimiz qanday qarzdor bo'lganligini so'rayaptilar. Aytayapman-ku. Har kecha yotarda Allohga duo qildim. Bu kecha tushimda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni ko'rdim, hazratim. Sallallohu alayhi vasallam. Menga dedilar ki, Hamidimizga ayt. Har kecha aytadigan salovat va zikrni bu kecha aytmadi, unutdi. Bor ehtiyojingni undan so'ra dedilar. Dediler. Hamidimiz onu bulam. Nima deganlarini yana qaytara olasanmi? Hamidimiz onu bulam. Yana bir marta qaytar. Payg'ambarimiz alayhissalomni tushimda ko'rdimda, Hamidimiz dedilar. Takror qaytar. Hamidimiz o'g'lim, shuncha olgan narsalarim yetmaydimi? Yetti vazirim, qarzlarim borib hammasini usaman. Salomat bo'l. Hukmdorim, qo'yib bersa boringizni olar edi. Sen nima deyapsan, ey vazir? Xudo haqqi, xudo haqqi. Agar saltanatimni yarimini so'rasa berardim. Kecha ish bilan charchab o'tirgan joyimda uxlab qolibman. Salavatni unutibman. Mahsulot Muslimun uz studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Xato qildik, Basar. Alloh kechirsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilar. Qiyomat kunida ummatlarimning menga eng yaqini, menga ularning salovatni eng ko'p aytuvchilaridir. Sallallohu alayka ya Rasululloh.